kimga qozon yoki boshqa bir uy ro'zg'or buyumlari kerak bo'lsa, darrov Degvezlar mahallasiga kelib buyurtma berishgan. Qarabsizki, ko'z ochib yumguncha qozon va boshqa uy ro'zg'or buyumlari tayyor. Ming afsuski, cho'yandan quyilgan buyumlar zax yerlarda zanglashi sababli arxeologik qazilmalar orasida cho'yan buyumlari kam uchraydi. Hozirgi muzeylarda saqlanayotgan cho'yan buyumlari taxminan 15-16 asrlarga tegishli. Zahiriddin Muhammad Bobur o'zining Boburnoma asarida cho'yan qo'yish jarayonini yozib qoldirgan. Bu mehnat uchun juda katta kuch, sabr, aniqlik kerakligi alohida aytilgan. Men sizlarga aytsam, hozir telekanallarda reklama qilinayotgan, chet eldan keltirilayotgan sabzavotlarni yog'siz pishirish mumkin bo'lgan tovalar, qozonlar qadimgi Degvez ustalar tayyorlagan quyma qozon retsepti asosida tayyorlanadi. Shunday ekan, do'kondan zamonaviy qozon olganingizda uni tayyorlash jarayonida qadimgi Degvezlar usuli borligini unutmang.